Shu kunlarda bir qator ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoq qatorida Amerika ovozining ham asosiy mavzusi o'zbekistonlik professor, ko'pchilik orasida domla deya tanilgan Xidir Nazarullaqulov va uning oila a'zolariga nisbatan kuch ishlatar tizim xodimlari tarafidan amalga oshirilgan o'ta keskin, ba'zi o'rinlarda esa haddan tashqari qo'pol muomala voqeasi bo'ldi. O'zining umuman olganda qonun bilan kafolatlangan huquqlaridan foydalanish urinishlari orqali O'zbekiston ichki ishlariga bir muncha tanish bo'lib qolgan professorni bugun endi butun dunyo tanidi. Tabiiy, alohida tashvish bilan tanidi. Xo'sh, aslida o'zbek mirshablarining professor uyini qamal holatida tutishi va uni mamlakatning chekka viloyatlaridan biriga olib ketishga urinishi ortida nima turibdi? Dunyo jamoatchiligiga har qanday zo'ravonlikka qarshi yangi O'zbekiston haqidagi rasmiy taqdimotlarni bir kunda yo'qqa chiqaruvchi bu harakatlar boisi nimada? Allaqulov kim o'zi? Xidir Nazarullaqulov bu kishi o'sha xalqning ichidan kelib chiqqan, xalqning dardini, xalqning bugungi muammolarini his qilgan odam sifatida bu chiqdi. Bilasizmi, men bu odamda qandaydir yengilmas qat'iyatni ko'rdim. Odamlar unga quloq tutyapti. Chunki birinchidan u savodli, iqtisodchi sifatida oliy ma'lumoti bor. Shu bilan birga u Amerikada ham tahsil olgan. Adashmasam u fan doktori. Ha, u iqtisodiyot fanlari doktori va u chinakam islohotlar uchun nimalar qilish lozimligini yaxshi biladi. Ayni paytda u nihoyatda xarizmatik inson. Oddiy aholiga juda ham yaqin toifadagi inson. Действительно реальная реформа, да? Поэтому и он очень, как бы сказать, такой харизматичный. O'zimning suhbatlarimda mana shu odamga qoyil qolganligim, bu odamni jasorati, bilimi, iqtisodni yaxshi tushunishi, mamlakatni haqiqatdan ham ko'tara olishi, shu islohotlar, iqtisodiy islohotlarni haqiqiy mohiyatini tushunadigan odam ekanligini gapirib turdim. Shovshuvli paytlarda, Karimov davridagi o'sha sudma-sud yurishlarda shu inson ancha toblangan, muammolarni tushungan. O'zi iqtisodchi professor, o'zini kuchi bilan oddiy bir bir viloyatdan chiqqan odam. Bizda endi juda ko'pchilik haliga qarashlar bor, hamma odamlar hali shaharlardan chiqish keragi yo'q. Men bu narsani shunday tushunamanki, bu odam o'sha eng jamiyatni quyi qatlamidan chiqib kelib, shu professor darajasida bo'lib, mana rektor bo'lib, rektor bo'lganda ham prinsipial masala bo'yicha ishdan ketgan odam. Menimcha, agar huquqiy baho beradigan bo'lsak, bu harakatlarga bu harakat bitta huquqiy tushuncha borki, yurisdiktsiya degan tushuncha, bu o'sha o'zbek tiliga o'giradigan bo'lsak, vakolatni anglatadi. Biror bir davlat mutasaddi tashkilotini, xususan huquq tartibot idoralarini ma'lum hududlarda harakatlar, tadbirlar amalga oshirilishiga o'zlariga yarasha vakolati yoki yurisdiktsiyasi bo'lishi kerak. Va mana shu yurisdiktsiyani kelib chiqargan bo'lsak, bu hamma davlatlar uchun bir xil standart. O'sha hududga biriktirilgan huquq tartibot idoralari, agar u albatta Interpol bo'lmasa yoki shunaqa bir xalqaro politsiya bo'lmasa, masalan BMTni haligi Zangori Kaska kiyadigan xalqaro kuchlarga o'xshagan, ular o'sha o'zlarini yurisdiktsiyasiga biriktirilgan territoriyalariga, hududlariga faqat mana shu biriktirilgan bo'lib, shu hududda faqat tadbirlarni amalga oshirishlari mumkin. Bu ham eski o'sha Karimov davrining qoldig'i. Masalan, deylik, shunday bir voqealarni odamlar qiziqadigan, odamlar kirib borishi mumkin bo'lgan va boshqa narsalarni uzoqqa olib borishadi. Bu narsa ko'p bo'lgan. Nihoyatda ko'p. Karimov davrida ham xuddi mana shunday bo'lgan. Sudlarda olib boruv, Qoraqalpog'istonda sud qilish. Surxondaryoda sud qilish, boshqa yerlarda sud qilish, mana shunday bu ularning bir o'ziga xos go'yoki haligi ish uslubi.
Bu hem korkunun alamadı. Bir dünyanın bir çiğdi de iş kozgap koyup sarsan sargardan kılamız dedi. Lekin bu makam, bu yurisdiksiyaga tegishli qoidalar eski kommunistik rejim paytida ham, keyinchalik Karimov davrida ham va xususan hozirgi ikkinchi prezident Mirziyoyev davrida ham tez-tez buzilib turibdi. Va buni o'zi buzilishining holatlari, qaysi holatlarda tez-tez bunaqa holatlar qoidalarga rioya qilinmasligi holatlari aniq, barmoq bilan sanarli. Asosan ikkita holatda va ikkita sabab orqali mana shu yurisdiksiyaga bir paytlar e'tibor berilmaydi va ataylabdan bu qoida buziladi. Birinchi holat, agar siyosiy jihatdan ahamiyatga ega bo'lgan siyosiy bir zakaz, siyosiy buyurtma qilingan jinoyat ishida o'sha jinoyat ishiga aloqador gumonlanuvchi shaxs yoki ayblanuvchi shaxs farqiyoq u aybi bormi yoki aybi yo'qmi, agar ish zakaz qilingan bo'lsa bo'ldi. Mana shu aloqador shaxsga tegishli bo'lgan advokatlardan tortib uni yaqinlarigacha bo'lgan shaxslarni, odamlarni ta'sirini kamaytirish va ularni aralashuvini minimumga olib borish, o'sha jarayonni mustaqil kuzatishni minimumga olib borish maqsadida ko'pincha shunaqa qilishadi. Umuman aloqasi bo'lmagan yurisdiksiyani vakillari tomonidan tadbir amalga oshiriladi va keyingi tadbirdan keyingi qadamlari ham xususan dastlabki tergov, surishtiruv, dastlabki tergov o'sha sudgacha bo'lgan ushlab turish holatlari, sudni o'zi ham qanaqa jarayonda o'tishi ham hammasi o'sha umuman yurisdiksiyaga aloqasi bo'lmagan boshqa bir hududda o'tkaziladi. Mana shu iloji bo'lsa maksimum shunaqa sun'iy ravishda qiyinchiliklar tug'diriladi. Respublikasining konstitutsiyasi. 2-bo'lim. Inson va fuqarolarning asosiy huquqlari, erkinliklari va burchlari. 8-bob. Siyosiy huquqlar. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari kasaba uyushmalariga, siyosiy partiyalarga va boshqa jamoat birlashmalariga uyushish, ommaviy harakatlarda ishtirok etish huquqiga egadirlar. Siyosiy partiyalarda, jamoat birlashmalarida ommaviy harakatlarda, shuningdek hokimiyatning vakillik organlarida ozchilikni tashkil etuvchi muxolifatchi shaxslarning huquqlari, erkinliklari va qadr-qimmatini hech kim kamsitishi mumkin emas. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 34-modda. Domla, istaysizmi, istamaysizmi? Bugun O'zbekistonda ichida muxolifatning yagona lideriga aylandi. Ya'ni bu muxolifat deganda men muxolifat partiyasini demayapman. Ya'ni hukumatga muxolif bo'lganlarning lideriga aylandi. Hukumatning siyosatiga, bugungi siyosatiga norozi sifatida qaraydiganlarning lideriga aylandi. Buni birinchi hukumat o'zi bilmagan holda buni yaratdi. Что могли то и нашли они. Естественно, Qo'ldan kelganini qiladi-da bular. Tabiiy, bu militsiya emas aslida. Militsiya faqat ko'zga tashlanib turgani, ammo buni boshqarayotgan mutlaqo boshqa idora. 3 harfdan iborat. Shuning uchun huquqiy tarafi haqida gapirish sal, axir bu huquqiy davlat emas-ku, to'g'rimi? Bu hali ham huquqiy davlat bo'la olmadi. Shuning uchun militsiya harakatida qonuniylikni qidirishning hojati yo'q. Biz bu harakatlar qayoqda ishlab chiqiladi, kim tarafidan juda yaxshi bilamiz. Na poverhnosti vot vodvigayet vot etikh durachkov. Endi men bitta narsani ochiqroq va balandroq ovozda aytishim mumkin, bu korrupsiyani ishi. Bu hukumatning ichida juda ko'pchilik korrupsionerlar bo'lishi bu aniq. Bugun u kishi nafaqat hukumatga, u kishi bugun korrupsionerlarni demak dumini bosgan odam bo'ldi. Shu bilan birgalikda bu qonunsizlikka chek qo'yish albatta ko'pchilik u yerda o'tirgan hali bizni o'zbeklarimizni ichidagi manqurtlarga hech ham to'g'ri emas. Chunki ular shu zohat agar davlat qonuniy yashaydigan bo'lsa, xalq adolat talab qiladigan bo'lsa, ularga u yerda o'rin qolmaydi. Chunki xidmatlar Allohning agar hokimiyatga
partiyası kuşka kiradigen bulsa, ertege saylovlarda malum bir deputatlar ular tamamen saylanadigen bulsa, tabi ki parlamenttaki bugünkü halat, yani Kusherbayevler kupayadı. Bugün, afsus ki bu, ben açığa aytaman, bu bugünkü kunda oşa davlat monopolizm, yani korrupsiya avuç olgan bir payı. Şu bilan birgalikda mafya boshqarayotgan bir davrga to'g'ri kelyapti. Afsuski, bu narsaga albatta chek qo'yish kerak. Shuning uchun ham bu qarshilikka shunchalik ko'p uchrayotgani sababi ham aynan mana shunday deb o'ylayman. Mantiqan olib qaralganda professor Allaqulov hali katta kuchga ega bo'lgani yo'q. Uning odamlar bilan o'tgan uchrashuvlari ham hamma vaqt ko'ngildagidek bo'lmaganini ko'rish mumkin. Ya'ni hali u qadar katta shuhrat va tarafdorlar oddiy xalqning kuchli qo'lloviga ega bo'lib ulgurmagan. Shunday ekan Allaqulov rasmiy Toshkentni yoki undagi ayrim idoralarni tashvishlantirmoqda deyish naqadar asosli. Agar qo'rqmasa nima keragi bor edi uni bu kadar tazyiq qilish. Juda hadiksirayapti bugun. Bugun menimcha Mirziyoyevning shuurida, hukumatdagilarning shuurida, butun vazirliklarning shuurida shu narsa borki, agar bu partiya ro'yxatga o'tib, saylovga kirsa yutadi degan. Fikrimcha, eng asosiy o'sha markaziy hokimiyatni xavfsirayotganligiga sabab bo'layotgan faktor omil bu ham bo'lsa, agar hozir bitta siyosiy partiya mustaqil ravishda mustaqil kandidat tomonidan ro'yxatga olinadigan bo'lsa, bu narsa o'sha o'ziga xos bir o'rnak bo'ladida, prezident uyg'otadida O'zbekistonni o'sha muzlab yotgan, qotayotgan ancha yillardan beri siyosiy jamiyatida va boshqa siyosiy kuchlar ham yana ham aktivlashib boshlaydi. Yana 5 ta bunaqa kandidat chiqadi, yana 10 ta bunaqa kandidat chiqadi. Chunki aholisi juda kam bo'lsa ham yonimizda Qirg'izistonga qaraylik, kamida bir 100 ta siyosiy partiya bor-da, bu juda qisqa vaqt ichida paydo bo'ldi. Chunki u yerda markaziy hokimiyat shunga boshida erkinlik qo'yib berdi. Markaziy hokimiyatning asosiy xavotiri, asosiy qo'rqib aytgan joyi mana shunda. Bu to'g'ri xavfsirash deya olmaymanmi? O'zbekiston jamiyatiga siyosiy erkinlik berish kerak, demokratik omillarni yaratib berish kerak, lekin xavfni o'ziga biz qaraydigan bo'lsak, hukumatni ko'zi bilan ular mana shunda katta xavf ko'ryapti. Domla hozir mazlumlarning lideri. Hukumat mazlumlarning lideri bo'lolmadi. Boshida harakat qildi, intildi, boshqa bo'ldi, 1 2 3 4 5 bir narsalarni amalga oshirdi. 1 2 yilda keyin to'xtadi, mana endi butunlay orqaga qarab ketdi. Mazlumlarning soni, kambag'allarning soni, qashoqlarning soni, mardikorlarning, darbadarlarning soni bugun ko'payib ketmoqda.